Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Bugun 1-avgust, haftani shanba kuni Andijonning Lag'vi bozoridamiz. Lag'vilar bitta-bitta kirib joylashyapti. Inshaalloh bozorimiz boshlansa qo'yib boramiz. Like va подписка bosishni esdan chiqarmaymiz. Hammaga bugungi kuni xayrli va barakali bo'lsin. Assalomu alaykum yana bir bor akalar. Корейский labo so'raganlarga mana 2013-yil, краска si toza корейский. Краска lari top toza, 213 ming yurgan, 13 diska balonli, tentlari ham mana корейский tentlar. Tunukalari ham bor, mashina ideal holatda. Salon holatlari ham mana chiroyli. Go'zal holatda. Aynagini hali beri alishtirolmabdi, kelishib olsanglar, aynagini ham mana alishtirib beraveradi. Puli nechi pul, hoji, buni? 6700, kami bor. Naqqa variantga? Yo'q, barter bor, laboga barter bor. Naqqa sotamiz faqat. Naqqa faqat. Qayerda mashinasi? Qayerdaligi Paxtabod shekilli. Yeni chiqaveradi. Yendan keyin chiqadi. Yendan keyin chiqadi. Necha yillik? 2 yillikmi? Shu bir yildan ko'prog'i bor. Nomerni aytib qo'ying. 95lik 877 40 42. O 2009 ham mendan. Oling. Akalar, mana mashina holati zo'r holatda ekan, aloqaga chiqaverasizlar. Ana yana bitta 2009-yil. Buni ham краска si tozamidi? Краска si toza, 2009, 405 ming yurgan, mana mol tashiydigan tentlarigacha bor. Заводской propan metani ham bor ekan. Bu ham mashina ideal holatda ekan. Mashina go'zal. Hoji, buni puli nechi pul? 5000 dan tushib beramiz. 5000 kami bor. 1,5 yil geni bor. 1,5 yil geni bor. Mashina rama zigzaglar zo'r. Zavod holatda. Motor, Qo'l мост коробка lar tegmagan. zo'r. Zo'r, minib yuradi, yoqsa oladi. Metan propanga muammosi yo'q yuradi. 5000 kami bor. 5000. Bunga ham nomer aytib qo'ying. 95lik 877 40 42. Kimga shunaqa chiroyli корейский labolar kerak bo'lsa, shu nomerga telefon qilib kelishsanglar bo'laveradi. Nechi pul beradi, nechi pul beradi? Mana shu savdo bo'lyaptimi? To'lovi bor ekan. Benzinga? Bering. Nechi pul qilyapti? Bering, zo'r pul. 59 beryapti. 5900 beryaptimi? 2026-yil Nolovka, краска lari toza. Manaqa joyda mana bitta rezinkasi bor. Labolarimiz bor mana. Bu tarafida yo'q. Buni bu tarafida bor, buni bu tarafida yo'q. 25 ga 26, 26 ni o'zi. Kimga shunaqa mashinalar kerak bo'lsa, aloqaga chiqaverasiz. Nomerimiz 97 867 44 22. 13 diska ballonlari bor, yangi tunikalar qoplangan, propan gaz ballonlari. Aloqaga chiqaverasiz.